Alochi nuqta uz YouTube kanal muxlislari, yana men Anvar Boqiyev. Bugungi videomiz darvozalarni o'rnatish, ularni narx-navo haqida bo'ladi. Videodan uzoqlashmaydan. Bugungi videomiz boshqacha video bo'ladi, har kunkidan, har safarkidan. Yana biz Odil akani darvoza sexiga borib, narxlarni o'rgani, bu yerdagi darvozalarni olib borib joyiga o'rnatib, egasiga o'rnatib, qurib, hammasini chiroyli qilib, video obzor qilib tayyorladim. Videodan uzoqlashmanglar. Video yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmang. Qani bo'lmasa videoni boshladik. Ana instrumentlar o'tilyapti o'rnatish uchun. Shopir bo'lni ham aloqa. Mana shopir agamiz. Portchikasi bor, yengil, profilda. Shu uchun mozanat bir xil bo'ldi. Mana aziz obunachilar, hozir darvozani egalariniki olib borib o'rnatib beramiz. Videodan uzoqlashmanglar. Qo'llab-quvvatlashni unutmanglar, qani. Darvozani olib borib qurib, egalariga kalitni topshiramiz. Hey, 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 hey
Journal. Sagaino. Lukum would never win. Ports gas. How will you get? She then some more kill bread, huh? You know, the butomona, tutomona, what it's like. Pas bitom bulish kerak ha shart ha obligatoriy. Ha kimda? Kim keladi? Nima kerak? Keladi. Video qilaymi bu eski darvozalarni nima qilamiz? Eski darvoza bo'yicha ham biror narsa aytasizmi? Bu eski darvozalarni ham sotib olasiz-a? Necha so'mga sotib olyapsizlar hozir? Darvozani 80 tanasiga-da. Agar bo'lmasa 600-700 mana shunaqa eski darvozalar, katta kichikligiga qara. Kattaroq bo'lsa narx oshiradi, 800 bo'ladi. Bular 80 tanasiga. Nafulga ishlagan yaxshi yo'q, baribir. Naboda aylamasa kimdir. Ichki darvozam bo'lsa, o'sha darvozadan minus qilamiz-da. Ha, kitobdan minus qilib, masalan, darvozasini baholaymiz-da. Ayirib tashlab qo'yamiz. Ha, yangi darvoza qurib bersangiz, eski darvozani raznisasini chiqarib olasiz. Bu sanabga qilgandagi darvozasini darvozadan olib tashlaymiz. Darvozalarni bitta ustanovkasini shunday, nasib qilsa, o'sha sertifikat turgan darvozamizni siz olib kelib, ustanovkalarni qo'yib olinglar. Mana shu yo'l bo'ldi, ustanovkalarni ham hammasi joyiga. Eski darvozani buzib olib ketamiz. Xullas, mana shunday qilib joylashtirib beraverasiz. Zakazlatib beraversin. Zakazlatib beraversin, biz yasab-yasab o'bor o'rnatib beraveraylik. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Indama.